Sizcha bering. Aka, oxiriga so'rashing. Yo'q. Oxiri bilasizmi qayerda bo'ladi? Oxiri avval bo'ladi. 200 dollar Siz bilan biz oxiri. Yo'q. Keyin Man siz xo'p uchun deng. 100 so'm Yo'q. Keyin xo'p deng. Siz uchun o'tib yuboriladi. Aka, Siz oldirib yuboring. Aka, 100 ga bormang, bo'ldi aka. Uni qo'sholmayman. Qiynalaman. Свет dan keldik. Gaz pulni bering. Yo, to'xtab, siz bilan biz 500 odam emasmiz. 100 ga qaramang yoki olavering. Men Yo'q. ko'ryapman. Yo'q. Qiynalaman. Sizni bilaman, bo'ldi. Xursandmisiz? 9900. Yo'q, 800. Xursandmizki? Aka. Oling, sizga berdim aka. Aka. Alloh barakasini bersin. Assalomu alaykum, Baxtiyor Motors kuzatuvchilari hamda obunachilari. Biz Baxtiyor Motors jamoasi Qo'qon moshina bozorida o'z faoliyatimizni olib boryapmiz. Kanalimizni qo'ymagan, ulgurmagan 22-Nexia 3 avtomat korobkamizni sotdik. Obunachilarimiz qayerdan kelganlar o'zlaridan eshitamiz. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Zo'r, Charchamasdan. rahmat, aka. Qadrli obunachilarimizdan birisiz. Ha, aka. Inshaalloh, xudo xohlasa, bozorlarda aylanib kelyapmiz. Aylanib kelyapmiz. Narx-navolarimiz qalay ekan, Zo'r aka, Jo'rabek? yaxshi. Ma'qulmi narx-navolarimiz-chi, aka? Juda zo'r aka. Sizga ma'qul keldimi? Ma'qul keldi aka, rahmat. Inshaalloh, xudo xohlasa, olganga ham, sotganga ham Alloh baraka Barakasini bersin. bersin. Biz siz pulingizdan baraka topaylik. Iloyim. Moshinadan sizdan baraka toping, Rahmat aka. aka. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Alloh barakasini bersin. Yaxshi Rahmat kunlarga aka. bo'ling. Salomat bo'ling. Kimga har qanaqa turda avtomobillarimiz kerak bo'lsa, Baxtiyor Motorsga murojaat qila olasizlar. Sizlarni Baxtiyor Motorsda kutib qolamiz.